Mahallada bitti bo'lsin, xotinim xursand bo'lsin deydiganlar uchun mehmonxona mebel do'stlar. Bu yerda 3,5 million so'mdan 8,5 million so'mgacha mehmonxona mebellar bor ekan. Hozir sizlarga ko'rsatib beraman. Eng arzoni mana bunisi 3,5 million so'm. 12 ta stol va stol stuli ham. Endi juda ko'p odam menga kommentariy yozishdi, boshqa blogerlarga, musor, taxtadan qilingan, nimasi qilingan. Men sizlarga mana stolni og'darib qo'ydim, arzoni bilan qimmatini farq qiling. Bu 3,5 million so'mlik arzoni. Buni oddiygina taxtasi yupqa bo'ladi, ma'mulari oddiy nima qilingan bo'ladi. Endi mana bunisini ko'ringlar. Bunisi 12 ta stol stuli bilan 5 million so'm. 5 million so'mning ichida yong'oqdan qilingan, taxtasi qalinroq qilingan va tushda kashshema mashinalarda qo'yilgan. Opajonlar, singiljonlar, xohlasiz 3,5 million oling, xohlasiz 5 million so'mlik oling, xohlasiz shohxona. Mana bunday Karolevskiysi bor, hozir o'tirgani, mana shu 6,5 million so'm. Endi buni stoli kichikroq bo'ladigan bo'lsa, jicha arzonroq bo'ladi, 200 ming so'm. Stoli kattaroq bo'ladigan bo'lsa, jicha qimmatroq bo'ladi, 200 ming so'm farq qiladi. Mana shu stoli 12 taligi, 320lik stol 5 million 200 ming so'm. Jicha kichikroq stolligi 5 million so'm. 16 tali bor, Karolevskiy kapalak deydigani. Bu 16 talidir, narxi 8,5 million so'm. O'zbekiston bo'yicha dastavka kelishilgan holda vodiy bo'yicha dastavkasi bor. Endi yana ham qimmatini sizlarga ko'rsatmoqchiman. Agar narxini adashib ketmayotgan bo'lsam, Zalatskiy qilingani 16 taligi 8,5 million so'm. Yana ham to'liroq aniqroq narxini arzon aytmadimmi? 7 million so'm. Bo'ldi, mana sizlarga hozir do'zi 1 million so'm skidka qilib yubordi, 1,5 million so'm, 7 million so'mga 16 taligini qilib berishadigan Zalatskiy. Do'stlar, men stol stulni optim joyiga ishlab chiqarish joyiga keldim. Mashina komplektlarini xohlasangiz bundan qilib berishadi, xohlasangiz mana chiroylilarini qilib berishadi. Bu stollarni oddiyni ham sotishadi, narxi 480 mingdan 270 ming so'mgacha agar narxini adashmayotgan bo'lsam, o'sha aytgandagi arzoni qimmatiga qarab turib. Kimgadir mehmonxona mebellar kerak bo'lsa va ayolim qirolicha deb mazza qilishadigan bo'lsa, pastdagi nomerga aloqa qilib ko'rasizlar.